Hammaga salom do'stlar, siz bilan Gafur. Yangi videorolarni ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Do'stlar, ya'ni O'zbekistonda shunaqa asosiy mavzulardan biri, ya'ni Toshkent shahrida yig'ilish bo'layotgan. Bu yig'ilishda, ya'ni LGBT a'zolari shunaqa yig'ilish tashkilot bor. Ya'ni bayrog'ini ko'rsatib o'taman hozir sizlarga, mana bayrog'i shu har xil ranglardan tashkil topgan bayroq. Bu bayroqda, ya'ni ko'rib turgan bo'lsangiz, bu bayroqda shunaqa tashkilotda o'zini bayrog'i, ya'ni asosiy asos solgan shunaqa bayroqqa. Bularda asosan geylar, shunaqa gey, bir jinsli insonlar, shunaqa ko'p sifat insonlar bor, ya'ni gey sifat insonlar, ya'ni bir jinslilar. Bu yerda ya'ni bitta o'zbekistonlik, ya'ni Surxondaryodan Mr. Miraziz Abrorov degani bor ekan, ya'ni Instagram sahifasi orqali u videolar joylayapti va O'zbekistonda shunaqalarni, nima desalar, O'zbekistonga ham shunaqa qonun chiqarsan, yo'q bo'lmasa qonunga ruxsat bersan degan ma'noda shunaqa nimalar a'zo uyushtirishyapti ekan, shunaqa meeting spot, kichkinagina yig'ilish uyushtirishyapti ekan, shunaqa qonunga, bir jinslilarga, shunaqa gay spot bizga o'xshagan deganlarga deb ashna qilib nima qilyapti ekan u Miraziz Abrorov. Bu hozir rasmlarni ko'rsatib o'taman do'stlar sizlarga. Bu bola ko'rib turgan bo'lsanglar, rasmdan ham yaxshilab e'tibor bergan bo'lsanglar, mana gay spot bororoq, mana ikkinchi rasmi, o'tirishini ko'ryapsizlarmi? Mana oyoqlari, bir kiyinishi, kiyinish odobi, o'zini nimasi ham sal tortgan qiz bola sifatli. Bu uchinchi rasmda, ya'ni konstitutsiyani, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasini tishlab turgan joyi ko'rsatilgan, ya'ni og'zi. Bunda ham jicha hurmatsizlik qilgan, ya'ni O'zbekistonga shunaqa qilib ketgan. Va bu yerda, ya'ni nima desa bo'ladi, bu bolani qilayotgan ishlari, qilayotgan qiliqlari o'ta yosh bolacha, detskiy bir nima qiliqlar qilyapti. Bu shun bo'lmaydi, bu bolaga ancha bor ekan paynatkasiga. Вот, я решил быть ближе к народу. Вот, ko'rib turgan bo'lsanglar, u qilayotgan qiliqlari o'zini yoshiga ham nisbatan to'g'ri kelmaydigan qiliqlar qilib, bir narsalar qilib, ya'ni. Ко мне приходят люди якобы, и вот я их в садомию кидаю, там, типа, изменяйте, становитесь там гомосексуалами. Наоборот, как раз таки, мы это рационализируем. Вот регулярно вот эти, особенно узбечки, мусульманки, они же регулярно изменяют своим мужьям. Бу iflos, ya'ni iflos Miraziz Abrorov, ya'ni bizi, o'zimizni, O'zbekistondagi musulmon ayollarimizni, ya'ni bizi ayollarimizni, yo opa singil desak ham bo'ladi, shu turmushga chiqqan nimalar. Shu ayollarimizni aytyaptiki, bular deyapti. Men oldimga kelsa-da, birinchi o'zi aytib o'tdi. Men oldimga kelganda boshqa narsa naborot deyapti, naborot. Bular O'zbekistonlik, ya'ni O'zbekiston xalqiga aytyapti, ayollari erlariga xiyonat qiladi deyapti. Hammasini deyapti. Shunaqa qilib bizga butun insonlarga, erkaklarga, erkak zoti O'zbekiston ahliga shunaqa qilib gapirib o'tgan. Держивают базовые права на свободу и на существование ЛГБТ комьюнити. Однако есть небольшая горстка людей, которые не хотят, чтобы они находились в этой стране, чтобы они вообще существовали. И поэтому, я думаю, нам нужно обратиться к эгрегору узбекской культуры, по крайней мере, в Ташкенте, который находится прямиком на площади Хастымам. И поэтому завтра предлагаю всем, но не тем, кто состоит в ЛГБТ, а кто поддерживает базовые права ЛГБТ, потому что те, кто состоит, вдруг их побьют, там, убьют. Все теперь, кто поддерживает ЛГБТ, завтра и каждую пятницу должны посещать Хастымам. Бу видео сюда, я не бу видео сюда, это будет Кенки. Shunaqa geylarga ruxsat berish uchun anaqa uyushtiramiz, nima desa bo'ladi, yig'ilish uyushtiramiz. Shunaqa yig'ilish uyushtirganda shunaqa geylar deyapti, geylar kelsin deyapti, Toshkentdagi Xask plosht Xast imom masjidiga kelib, har juma kuni kelib shunaqa yig'ilish o'tkazaylik, shunaqa shunaqa deb targ'ib qilyapti. U yerga deyapti, keyin aytib o'tyaptiki, u yerga chista geylar kelmasmi deyapti. Geyga shunaqa ruxsat berishiga uni poddeshka qiladigan odamlar, shunaqa insonlar kelsin deyapti. Endi ular ham baribir ne o'ylab qarasa boshqa odam kelarmi, qanday odam kelishidan qat'iy nazar ular ham gey bo'ladi kelajakda. Endi to'g'ridan to'g'ri aytadigan bo'lsangiz, baribir ular ham gey bo'ladi. Shu narsaga chiqyaptimi qo'shilib, yo bo'lmasa qo'shilishib, hali gey emasdir, lekin qo'shilishib chiqyaptimi, shunaqa narsaga ruxsat bering, yo bo'lmasa shunaqa bir jinslilarga ruxsat bering, boshqa nima deb chiqyaptimi, lekin demak ular ham shu narsani xohlayapti, ya'ni gey bo'lishni xohlayotganlar shunaqa yig'ilishlarga chiqadi. Keyin bu narsani aytib o'taman, yana yig'ilish bo'ldi ham, yig'ilish bo'lib Toshkentda shunaqa yig'ilish qilishibdi bular. Куда-то идем.
Toshkentning Qo'rg'on markazi Amir Temur xiyobonidan maxsus reportajni olib bormoqdamiz. Mana bu bir guruh uyushmagan yoshlar bobomiz Amir Temur haykalini qurish initsiatorim всего этого является Базаров. Где он? Шайни напиши, Шайни. А бу видеода, яни бабамиз Амир Темурнинг ҳайкалининг ёнида бир гурӯҳ уюшмаган, яъни ёшлар, шунақа келиб, йиғилишда қатнашиб, Мирозиз Аброри билан расмга тушиб, бир бошқа нарсалар қилиб, карталар тортишиб, байроғи элга LGBT-ni shunaqa bayrog'i tushirilgan nimalarni, kartalarni, bir narsalarni olishib, shunaqa to'ntarish deganda, shunaqa qonun kuch bersin degan maqsadda ruxsat bersin, shunaqa qonun chiqsin bizga, biz shunaqa insonlarga ruxsat bersin degan maqsadda shunaqa qonunni poddeshka qilishyapti. Bizi Islom Karimov davrida u narsalarga ruxsat yo'q bo'lgan, ya'ni taqiqlagan bu narsalarga. Endi Shavkat Mirziyoyev davrida ham xuddi shunaqa. Dalsi davom etishini xohlaymiz. Buna narsaga ruxsat bermasin. Yana bir narsani aytib o'taman, tepada turganlarga. Bunaqalarga ruxsat bersa, bilmadim biz O'zbekiston xalqimizda, ya'ni musulmon davlati hisoblanamiz biz ham. Buna narsani aqlga sig'dirib bo'lmaydi. Iloji boricha maksimal darajada ushbu videoga like bosinglar do'stlar. Shu videoni tarqatinglar, ko'rsin, shu narsa yetib borsin davlatimiz organlariga. O'zlari ham xabardor, prosta shu narsani iloji boricha yo'qotishligimiz uchun noroziligimizni bildirishimiz kerak. Ya'ni biz har bir inson, har bir erkak o'zini norozichilikni bildirib, shunaqa kerak bo'lsa videolar qilinglar, obrashenialar qilib chiqinglar do'stlar, tarqatinglar do'stlar. Men qarshiman misol uchun bunaqa narsalarga, bunaqa desa ham bo'laveradi, shunaqa insonlarni yoqtirmayman. Do'stlar, uzr, qandaydir yomon so'zlar yo og'zimdan qanaqadir yomon so'zlar chiqib ketgan bo'lsa, hozir men asabiylashgan holatdaman. Uni ko'rib turib, men bomba deydi, portlab ketdim u miyam, mayrimdan dupp etib chiqib ketdi.